So'nggi vaqtlarda fuqarolarning plastik kartalardagi pullarni o'zlashtirishga uringan firibgarlik holatlariga tez-tez guvoh bo'lyapmiz. Shu maqsadda Markaziy bank turli firibgarlik yo'li bilan bank kartalardagi pul mablag'larini yechilishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida fuqarolarimizni ogohlantiradi. Hech qachon telefoningizga kelgan bank kartalari bilan bog'liq bir martalik yuborilgan SMS kodni tijorat banklari, to'lov tizimi operatorlari va to'lov tashkilotlarining mobil ilovalariga kirish huquqini beruvchi login yoki parolni hech qanday shaxslarga aytmang. Ular sizdan olgan ma'lumotlar orqali bank kartangizdagi pul mablag'larini ko'chirib olish yoki sizning ruxsatingizsiz boshqarish imkonini qo'lga kiritadi. Firibgarlarning bu kabi hiylalariga aldanib qolmang, deyiladi xabarda. Mazkur bayonot yuzasidan zamon.uz sayti muxbiri Munojat Valiyeva Markaziy bank mutaxassisi bilan suhbatlashdi. Kuni kecha respublikamizda bank plastik kartalar bilan firibgarlar tomonidan bank plastik karta egalarining tegishli bo'lgan pul mablag'larini o'zlashtirish maqsadida ularga tegishli bo'lgan mobil uyali aloqalariga maxfiy SMS kodlarini olish, ularga tegishli bo'lgan mobil login va parollarini aniqlash maqsadida ularga aloqaga chiqib, o'zlarini Markaziy bank, tijorat banki xodimlari sifatida tanishtirib, ularga tegishli bo'lgan plastik karta bloklanganligi va ulardagi pul mablag'lari o'g'irlanganligi holatlari yuzaga kelganligi to'g'risida xabar berib, zudlik bilan kartalarni bloklash uchun ularga jo'natilgan maxfiy bir martalik SMS kodlarini ularga taqdim etishlik haqida vajlarni keltirishgan. Markaziy bank va tijorat banklari har qanday holatlarda o'z mijozlariga tegishli bo'lgan ma'lumot ushbu tashkilotlarda mavjud va mijozlariga chiqib, aloqaga chiqib ma'lumotlarni olmaydi.